bemor uyiga kelinganda mana shu ikkita pichoq bilan tashlandi. Shu ikkita pichoq bittasi qo'lida, bittasi esa yonida edi. Bemor fiksatsiya qilindi. Pichoq olib tashlandi, zararsizlantirildi. Bemor gallyusinozda. Bir kirsak, ikkita qo'li sonini yon tomonda turibdi ekan. Keyin men o'yladim, sonida orasida nimadir bo'lsa kerak deb o'yladim buni. Keyin men sekin chap va orqa tomoniga o'tdim. O'ng qo'lida pichog'i bor ekan, sonini tagidan shunday chiqardi-yu, feldsher sanitarga tashlanib qoluvdi. Ikkita qo'li aralash belidan quchoqlab oldim. Divar ustida yiqib fiksatsiya qildik. Tungi payt 00:42. Bizga psix brigadaga chaqiruv tushyapti. Chaqiruv bilan borilganda bemor o'zini divanida, kravatida o'tiribdi. Ikkita qo'li sonini yon tomonida turibdi. Kirgandan birdan shubha qildim, nimadir bo'lsa kerak sonini tagida deb. Bemorni chap tomoni va orqa tomoniga sekin o'tishga harakat qilgan paytimda shuni sonini tagidan o'ng qo'lim bilan pichoqni oldida, qolgan brigada feldsher va sanitarga pichoq bilan tashlangan joyida orqadan o'tib, ikkita qo'lini mahkam beliga qo'shib quchoqlab oldim va uni keyin divanga yiqitdim. Shu payt ikkita brigada xodimlari, sanitar va feldsher yugurib kelishdi va qo'ldagi pichoqni olib, bemor fiksatsiya qilindi. Endi bemorni uyidagilarga bitta iltimosimiz. Sizlar psix brigadadan chaqirgan paytlaringizda bemor qo'lida pichog'i bormi, nimadir bormi, shuni brigadaga sekin aytib qo'yinglar. Biz brigada xodimlari doimo hushyorlikni qo'ldan boy bermagan holatda bemor oldiga kiradi. Lekin baribir sizlar aytib qo'yinglar, ehtiyot bo'ling, qo'lida nimadir bo'lishi mumkin deb aytib qo'yinglar.